Adam judayam seriozni odamlar. O'zingiz seriozni tuting, xo'pmi? Adam seriozni dedi shekilli. Mana qila oladi bade, ha? Asa meni so'mor. Mo'min aka nima qilyapsiz? Bu bobik ku. Ye. Yuring, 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 adam chaqiryapti. Salom bermaydi mi buning? Sotakka o'xshab turishini qara. Hoy. Bu bobik mi? Va alaykum assalom. Bula, chiylayotgansanmi deng hali? Chiylama. Voy bula, otvorlaring buni. Voy. Voy. Men. Ana, ovozim yaxshi bo'ldi, uzr ming bor. Yutvordim. Bo'larkan odamga o'xshab gapirsa. Avutir.